Üniversite tanlaşdı. En birinci takitlediğim gapım bu. Her kanday abiturient ham en yaxshi üniversiteye kira oladı ve en yaxshi kasb egasi bo'lishga unda ham imkoniyat bor. Çünkü Alloh unga ham imkoniyat beradi. Bergan. Ve o imkoniyatdan foydalanishga bog'liq. Keyingisi, üniversitede endi hozir qaysidir yurtdoshimiz savol bergandi, fikr bergandilar, ya'ni nimaga hadeb mahalliy universitetlarni yomonlayapsiz? Men yomonlayotganim yo'q, haqiqatni gapiryapman. Mana endi sizga haqiqat. Endi tasavvur qiling. Tasavvur qiling. Mahalliy o'sha mahalliy universitet bilan chet el universitetini taqqoslaymiz hozir. Kursdoshlarga e'tibor berib universitet tanlang deyman. Birinchi o'rinda kursdoshlar. Demak, ekranga katta qilaylikda doskamizni bitta tozalab olaylik. Xo'p, birinchisiga e'tibor berib, birinchisiga, ikkinchisiga e'tibor berdik. Kursdoshlar. Kursdoshlar kimlar deb? Ya'ni mahalliy universitet bo'lsa agar, mahalliy universitetda qanaqa kursdoshlarga ega bo'lasiz? Chet el universiteti bo'lsa, chet el universiteti Toshkentda ham bor aziz. Toshkentdagi chet el universitetlari. Toshkentdagi chet el universitetlarida qanaqa kursdoshlarga ega bo'lasiz? Chet el universitetiga kirsangiz. Mahalliy universitetda qanaqa kursdoshlarga ega bo'lasiz? Nima uchun kursdoshlarga e'tibor berish kerak? Kursdoshlar ertaga biznes qilishingizda, hayotda bir muvaffaqiyatga erishingizda networking vazifasini bajaradi. Network vazifasini bajaradi sizlar. O'sha networkni beradigan kursdoshlar chet el universitetida yaxshi kursdoshlarga ega bo'lasizda. Mahalliy universitetdagi kursdoshlarga e'tibor bering. Guruhingizda 30 ta odam bo'lsa, 5 tasi intiladi yo intilmaydi. 5 ta yo 4 tasi haqiqiy intiladigan inson. Qolgan 25 tasi kuni o'tar inson. Bitirib olaveraylik, bir gap bo'lar degan inson. Talabalar. Toshkentda restoranlarga, kafelarga kirib, ofitsiant yoki ofitsiantkalarni shuni chaqirib, qaysi universitetda o'qiysan desiz, uyalib, qaysi universitetda aytadi, mahalliy universitetda aytadi. Mahallar aytolmay uyaladi. Yo'q, yo'q, universitet o'qimayman dedi. Lekin aksariyat mahalliy universitetda talabalari ofitsiant, ofitsiantka bo'lib yuribdi. Yoki bozorga borsangiz, guruchchi bo'lib yuribdi, ya'ni anaqa yuk tashuvchi. Bu achinarli holat emasmi? Chunki ularda maqsad yo'q, oldiga maqsad qo'yilmagan, intilish yo'q. Men hamma demayapman, yana kritika qilib tashlamanglar, hamma undoq aksariyati. Keling, shuni 90% deylik. 90% mahalliy universitetda talabalari oldiga maqsadi yo'q, intilish yo'q. Kun o'targa diplom olaylik, bir gap bo'lar deb yurishibdi. Lekin chet el universitetda o'qiyotgan talabalarni ko'rsangiz, oldida nimadir maqsad qo'ygan, intilish bor. Bitirgandan so'ng, universitetni bitirgandan so'ng qaysi biznes bilan shug'ullanaman? Qancha pul topaman? Qanaqa inson bo'laman? Oldiga maqsad yozib yurishadi, maqsad sari intilib yurishadi. Bunga sabab keyingisi. Qanday bilim beriladi? Ana endi qanday bilim berilishiga qarab universitet tanlaysiz. Mahalliy universitetda qanaqa bilim beriladi? Chet el universitetda qanaqa bilim beriladi? Chet el universitetda xalqaro bilim beriladi aziz. Chet ellik o'qituvchilar tomonidan. Bilimlarga taqqoslang. Mahalliy bilimlarni olayotgan insonda qanaqa o'zgarishlar sezasiz? Chet el bilimlarni olayotgan insonda qanaqa o'zgarishlar sezasiz? Masalan, men ham universitetga kirgunimcha mahalliy bilimlarni olib o'rganganman. Universitetga kirganimdan so'ng xalqaro bilimlarni olishni boshladim. Va xalqaro bilimlardan so'ng fikrlashlarim o'zgardimi? Dunyoqarashim o'zgardimi? Agar men mahalliy bilim bilan davom etadigan bo'lganimda, meni fikrlashlarim mahalliyligicha qolib ketgan bo'larmidi? Mana sizga haqiqiy qonun. Ana endi keyingisi. Qarang. Mana birinchisi dedik bu kursdoshlar. Birinchisi kursdoshlar. İkincisi bilim, üçüncüsü yine dikkat karatıyla. Bilimni kim beradi? Bilimni kim beradi? Umuman hayoliga keltirmagan bo'lishingiz mumkin, lekin men sizga aytaman, bilimni kim berishiga qarab universitet tanlash kerak ekan. Mahalliy universitetda qanaqa insonlardan bilim oladi? O'qituvchilar sostavi qanaqa mahalliy universitetda? Chet el universitetida o'qituvchilar sostavi qanaqa? E'tibor bering. Meni kelajakda mana shu hozir kecha kunduzda biznes qilishimga turtki bo'lgan
o'sha filippinlik o'qituvchi emasmi? Malayziyadan kelgan o'qituvchi emasmi? Meni biznes qilishimga majbur qilgan o'shalar emasmi, azizlar? Men ham bir qishloqdan kelgan, Surxondaryodan kelib, Toshkentda yurgan emasmi nimaligim? Mahalliy bilimlar bilan, mahalliy dunyo qarash bilan yurgan emasmi? O'sha Toshkentdagi Singapur Management rivojlantirish institutiga kirdim. Qarang, chet elga borish shart emas. Chet el universitetlari O'zbekistonda kelib dars o'tishyapti. Ana shu universitetdan chet eldan o'qituvchilar kelib, o'qituvchilar fikrlashini o'zgartirdimi? O'shaning uchun ham men shu narsani doim ta'kidlayman. O'qituvchilarga ham qarab, o'qituvchilar sostaviga qarab turib ham universitet tanlash kerak ekan. Jahon tillari universitetiga boring, qaniqa o'qituvchilar dars beryapti? Toshkentdagi Webster universitetiga boring, qaniqa o'qituvchilar dars beryapti? Moliya universitetiga qarang, qaniqa o'qituvchilar dars beryapti? Westminster universitetiga qarang, qaniqa o'qituvchilar dars beryapti? Mana sizga yechimni topasiz. Westminsterdagi aytmaydi, kuching yetganiga harakat qil, kuching yetgani unaqa demaydi, intil, harakat qil, seni ham qo'lingdan keladi deb gaz beradi, motivatsiya beradi. Mahalliy universitet o'qituvchilari bo'lsa, bugun darsda yo'qmisan, darsga kir, bugun bahoingni ol, zachotkangni to'g'irla, fikr, xayol, baho olish o'quvchi uyingizga kelishi. Uni bilimi nima bo'ladi? O'qituvchiga qiziq emas. Aksariyat o'qituvchilarga universitetda o'qiyotgan talabaning bilimi qiziq emas. Shuning uchun ham men oddiy universitetni tavsiya bermayman-da, azizlar. Keyingisi. Keyingisiga qarang, 4-sinf nima bo'lyapti? Qanday atmosfera? Atmosfera. Umuman olganda universitetning ichidagi atmosfera qanday? Va o'qituvchilar orasida, kursdoshlar orasida, talabalar orasida atmosfera qanaqa? Mahalliy universitetga kirsangiz atmosferasi qanaqa? Chet el universitetiga kirsangiz atmosferasi qanaqa? Bir xillar aytadi, Westminster yaxshimi, Singapurski yaxshimi? Qaysini maslahat berasiz deydi. Atmosferasiga qaranglar, o'qituvchilariga qaranglar. Qaysi yaxshi, o'shansiz kiringlar deyman. Ko'ryapsizmi? Atmosferani o'rganib chiqinglar, o'qituvchini o'rganib chiqinglar. O'zbekistonda yangi ochilgan universitetga maslahat berasizmi deydi. Albatta, maslahat beramiz. Atmosferasiga e'tibor beringlar, o'qituvchilarga e'tibor beringlar deyman. Mana men beradigan tavsiyalarim qanday? Atmosfera juda ham muhim aslan. Agar siz chet elda, Yevropada borib o'qiydigan bo'lsangiz, atmosfera qanaqa bo'ladi? Yevropada o'qiydigan bo'lsangiz, o'qituvchilaringiz qanaqa bo'ladi? Yevropada o'qiydigan bo'lsangiz, bilimingiz qanaqa bo'ladi? Kursdoshlaringiz qanaqa bo'ladi? Har xil davlatdan kelgan kursdoshlar. Qarang, biznes qilishda network degan. Mana sizga misol. Boyaga misolimga qaytaman, qaranglar. Keyin gapiraman dedim-ku. Biznes qilishingizda sizga network kerak-a. Universitetga kirmagan insonni qarang. Mana A variantda universitetga kirmagan inson, B variant universitetga kirgan inson. A variantda universitetga kirmaganda birinchi kurugi nima bo'ladi? Sinfdoshlari uni kurugi bo'ladi. Ikkinchi kurug mahalla kurugi bo'ladi. Uchinchisi ishxona. Ishxonada qanaqadir kurugga ega bo'ladi, to'g'rimi? Yana qanaqadir kurgi bo'ladimi yo'qmi? B variantda universitetga kirgan insonni kurgi qanaqa bo'ladi? Bu ham ertaga biznes qilyapti. Endi B variantda universitetga kirgan insonni ertaga biznes qilishida qanaqa kurg? Birinchisi sinfdoshlar bunda ham bormi? Bor. Mahalla bunda ham bormi? Bor. Mahalladagi qo'ni-qo'shnilar, do'stlari va bunda bayvoy narsa nima bo'ladi? Kursdoshlar. Kursdoshlar degan kurugga ega bo'ladi. Mana bu kursdoshlar kurugi nima uchun bayvoy, bilasizlarmi? Sinfdoshlar bu 10 yil davomida, 11 yil davomida o'qigandan keyin har xil yo'nalishda ketadigan insonlar. Mahalladagi tor doiradagi kurug, har xil maqsadli insonlar, kursdoshlar bir xil fakultetga topshirgan. Qarashlari o'xshash, intilishlari o'xshash, bir-birining gap-so'zi bir-biriga mos tushishi mumkin bo'lgan insonlar kurugi bu kursdoshlar bo'ladi azizlar.
Ana endi mana shunaqangi kursdoshlar bilan siz sherikchilikda biznes qilishingiz mumkin. Hamkorlikda biznes qilishingiz mumkin. To'g'rimi? Mana shuning uchun hozirgi kecha kunimizda men doim ta'kidlaymanki, ertaga siz biznes sohasida ketmoqchimisiz? Kursdoshlar kurugiga ega bo'ling, biznes yo'lida ketmoqchi bo'lsangiz, ertaga sizga juda kuchli network qilib beradigan bu kursdoshlar kurugi bo'ladi. Mana shu narsaga juda qattiq e'tibor berishingizni istardim. Xo'p. Ana endi chet elda o'qiyotgan talabalarga bir e'tibor bering. Kursdoshlari qanaqa kuruglar bor? Deylik, Yevropa, Polshada o'qiyotgan tasavvur qilinglik, Polshada o'qiyotgan talabaning kurugini. Malayziyadan bor, Singapurdan bor, Hindistondan bor, Qozog'istondan bor, Rossiyadan bor, Amerikadan keladi. Amerikani talabalari ham, Amerikani yoshlari ham ular ham xohlaydi boshqa davlatga borib o'qishni. Nimaga? Atmosferaga qiziqishadi. Hurut networking yig'ishga qiziqishadi. Chet ellik talabalarni juda ko'p uchratdim. Networkga juda qattiq qaraydi ular. Harakat qiladi chet eldan hamkorlar, ya'ni kursdoshlarga ega bo'lishni. Ertaga biznes boshlaganda ana shu kursdoshlar bilan chet ellar aro xalqaro biznes qilish imkoniyat bo'ladi. Tasavvur qiling, Polshada o'qib kelgan insonda Malayziyalik kursdoshi bor. Malayziyaga borsa kutib olishga inson bormi? Hindistonlik kursdoshi bor. Hindistonga borsa uni kutib oladigan inson bormi? Bor albatta. Borib tur Malayziya bilan O'zbekiston o'rtasida qanaqadir biznesni yo'lga qo'yish uchun bitta bo'lsa ham kursdoshi bormi? O'sha kursdoshini sinfdoshlar kurugi bormi? Mahalla ko'y kurugi bormi? Qarindosh urug' kurugi bormi? Ana endi sizga network paydo bo'lib ketaveradi. Ana endi o'ylab ko'ring. Siz mahalliy universitetda yursangiz, sizda qani shunaqa kurug? Ana endi siz o'zingizga xulosa qiling. Ertaga biznes qilishingiz uchun universitetga kirmasdan turib ham biznes qilsangiz bo'ladi. Lekin sizda qani shunaqa kurug? Qani chet eldan bitta ikkita bo'lsa ham tanish bilish? Mana sizga imkoniyat. Chet el universitetida nima uchun o'qish kerak deyman? Chunki sizga kursdoshlar kerak, auditoriya kerak. Diplom olishni hech qayerga yozganim yo'q, e'tibor bering. Diplomda na prezentatsiyamga, na doskamga hech qayerga yozganim yo'q. Tilimga ham olmayman diplom so'zini. Diplom uchun universitetda o'qilmaydi. SSRda qolib ketgan fikrlar bor. Oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi, lubbay joyga shikrasan. A menda unaqa fikr yo'q. Diplom kerak emas. 3-kursgacha o'qing, tashlab keting kerak bo'lsa. Chunki kursdoshlarga ega bo'ldingiz, bilimni oldingiz, o'qituvchilardan o'rgandingiz, 4-kursda tashlab keting kerak bo'lsa. Kerakli o'zingizga kerakligini oldingiz, ketdingiz. Biznes qilishingizda diplomni olasiz, ofisga qo'yasiz. Men ofisimga qo'yib qo'yganman. Angliyaning diplomini, Wales universitetining diplomini ramkaga solib, o'zimni ofisimga qo'yib qo'yganman. Har qaraganim menga motivatsiya berish uchun. Voh, mana shu diplom sen uchun men harakat qilgan nima deb qo'yaman. Seni orqangdan men qancha kursdoshga ega bo'ldim, seni orqangdan qancha bilimga ega bo'ldim, chet ellarga chiqishimga imkon qilib berding, deb diplomimni maqtab qo'yaman. Ko'ryapsizmi? Diplomimni olib birovga avval ko'rsatganim yo'q. Ana shunday. Xo'p, keyingisi nima bu? Mana keyingisi super kontraktda o'qish faqatgina ayollar uchun deganman. Davlatimiz tomonidan yaratilgan imkoniyatlar hammaga emas. Super kontrakt imkoniyati faqatgina ayollar uchun. Oilali bo'lgan ayollar, ishida o'sishni istagan ayollarga diplom kerak bo'lganlar uchun super kontrakt joriy qilindi. Mana banklarga e'tibor bersangiz, davlat ishxonalariga e'tibor bersangiz, kollejni butun bir diplomi bilan yoki texnikumni diplomi bilan ishga kirishganda va oliy ma'lumotli diplomi yo'qligini sababli ko'tarila olmaydi, bo'lim boshlig'i bo'la olmaydi. Ularga diplom kerak. Ana bu super kontrakt ana shular uchun. Mana super kontrakt o'g'il bolalar uchun or hisoblanadi. Super kontraktga kirdim deb hech kim nima deydi? G'ururlanishga haqqi yo'q. Bizda qarashlar shunaqa deysizlar. Bittasi o'qituvchi, yana bitta shu narsani aytib o'tib ketay. Bitta litseyda direktori bilan suhbatlashib qoldim. Meni o'zimni o'quvchim litseyda o'qirdi. Litsey soat 3 gacha litseyda o'tirasan, keyin repetitorga borasan deb turib, o'quvchiga ruxsat bermay tish tirnog'i bilan harakat qildi. Meni prokuratura tekshiradi, sen kelib darsda o'tirishing kerak deb direktor tish tirnog'i bilan harakat qildi. Keyin direktorga aytdim. Bunaqa qiladigan bo'lsang, natija uchun kim ishlaydi?
sen netice uçunum işleyler dedim. Farzandı gelecek uçunum. Bana şu broğdu farzandı dedim. Şu broğdu farzandı irtiki bir yaş insan buluşu uçunum. Hareket kılıyorlar desem ne dedi? He, keçiresen. Benim liseyimde 90% okuçlarım okşigir yaptı dedi. Yok öyle desem. Ha ne kılıp imkaniyet boğum desem. Bana keçeginde bitti okuçumunu gördüm. Toshkent Tibbiyot Üniversitesi'ndeki süper kontrakt bilan okşa kırıptı dedi. Vay tuppo dedim. Direktör bo'lib turib qarang, bitta litseyni boshqarayotgan, Toshkent shahrida litseyni boshqarayotgan direktör bemalol g'urur bilan aytayaptiki, meni bitiruvchim Toshkent Tibbiyot Üniversitesi'ndeki super kontrakt bilan okşa kırdı. Mana endi kelajagi porloq dedi. Qarang, direktör o'ngi pas bo'lgandan keyin boshqa nima kutasiz undan? Tibbiyot universitetiga ham super kontrakt bilan kiradimi inson zoti? Ertaga u insonni qo'lida farzandingizni davolatgan bo'larmidingiz? O'zingiz kasal bo'lib turib, o'sha insonni oldiga borib qolsangiz, super kontrakt bilan kirgan tibbiyot universitetining talabasi ertaga qanaqa medik bo'ladi? Tasavvur qila olmayman to'g'risi. Jahon tillarini ko'rib turibsiz. Jahon tillariga super kontrakt bilan uravur kiryapti talabalar. Lekin ular bitirgandan keyin nima bo'lyapti? Maktabga borib ingliz tilidan o'qituvchi. Ingliz tilidan lekin suhbatlashishni bilmaydi. Grammatikani 20% bilmaydigan talaba borib maktabda o'qituvchilik qilyapti. Ana endi siz ana nima? Televizorda ham o'kuni bir chiqdim-ku, maktablar haqida suhbat bo'ldi, ta'lim sistemasi haqida bir suhbat bo'lganda chaqirishdi, borganimda ayb maktabda, universitetda bola obston deyapti. Lekin ayb qayerda? Boyaga pul bilan o'qib chiqqan o'qituvchida gap. O'qituvchi maktabda o'zi ongi past bo'lgandan keyin qanday dars bersin? Gapirsa gap ko'p buni endi. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonda o'qish bizga emas. Nima uchun? Qozog'iston, Qirg'izistonda o'qish sistemasi SSRdan qolib ketgan sistema va bizning mahalliy universitetda o'qish sistemasidan ham past yuradigan sistema. Shuning uchun men umuman tavsiya bermayman qozoq qirg'izga va e'tibor bersam, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonga o'qishga topshirgan talabalar g'irrom yo'lini ishlatishga majbur bo'lishar ekan yoki g'irrom yo'lini istab o'sha universitetga topshiradi. Nimaga? Qayerdan bildim g'irromligini? Qozog'istonga topshirishar ekanda, 1 yil o'qishga bormas ekanda, keyin chegaradan qanaqadir kirdi chiqdi qilib pechat pasportiga pechat tushishi ekan, kirdi chiqdi. O'zbekistonga perevod qilib olaman deydi. Imtihonsiz ta'lim, imtihonsiz kiraman, imtihonsiz chetel O'zbekiston universitetiga perevod qilaman. Kechirasiz dedim, shunaqa g'irrom ishlatgandan ko'ra, mayli 1 yil kechkiring, lekin haloliz bo'lsin, o'zingizni bilimingiz bilan imtihon topshirib universitetga kiring desam, yoqmaydi odamlarga. Nimaga? Chunki g'irromga havas qiladigan insonlarga haqiqatni gapirsangiz yoqmaydi. Halol bo'lgin, ertaga farzandingga nima deysan dedim. Men Qozog'istonga borib, 1 yil o'qib, 1 yildan keyin O'zbekistonga perevod qilganman. Men Qozog'istonga umuman darsga bormaganman va universitetimni O'zbekistonga perevod qildim deb shunaqa g'irrom qilganingizni o'g'lingizga g'urur bilan aytib bera olasizmi desam, kallasini egib qolyapti. Bayg'in o'ylamabmiz-ku deydi. Ertaga o'g'lingiz sizga qarab, "Ota, men universitetga kirmoqchiman" desa, "O'g'lim, sen o'qishing kerak, bilim bilan kirishing kerak" desa, o'g'limni qaraydi, "Kechirasiz, siz o'qib bilim bilan kirganmisiz universitetga?" desa nima deysiz? "Yo'q o'g'lim, men g'irrom ishlatib Qozog'istonga topshirganman imtihonsiz va O'zbekistonga perevod qilganman" deysizmi? Shuning uchun men doim ta'kidlayman abituriyentlarimga, qadamingizni o'ylab bosingki, ertaga farzandingizga ta'sir qiladi.